Yurtimizning maftunkor tabiati va boy madaniyati har qanday ijodkorni ilhomlantirishi shubhasiz. Lekin bu go'zallikni chet ellik sayyohlar yoki ijodkorlar qanday ko'rishi hamisha qiziq bo'lgan. Xuddi shunday, masalan, fotograf nigohi oddiy ko'z ilg'amaydigan detallarni ham tarixga muhrlaydi. Gap shundaki, Toshkent fotosuratlar uyida fotograf Abdulrahmon Valid Savalxaning O'zbekiston arab fotoijodkori nigohida nomli shaxsiy ko'rgazmasi ochildi. Muallif o'z ishlarida qadimiy me'morchilik obidalarimiz bilan birga bugungi zamonaviy hayotimizni ham juda nafis tasvirlagan. Fotorassomning O'zbekistonga bo'lgan mehri va hayrati uning suratlarida qanday aks etgan? Hozir muxbirimiz tayyorlagan lavha orqali bunga guvoh bo'lamiz. Ushbu ekspozitsiyada yurtimizning zamonaviy qiyofasi, yangi O'zbekiston ruhi, tarixiy obidalari hamda go'zal tabiat manzaralari noyob va ta'sirchan uslubda yoritilgan. Bugun bu yerda 100 dan ortiq asarlar o'rin olgan. Shuningdek, bu ekspozitsiyadan Mo'ynoq Orol fojiasi turkumidagi asarlar ham o'rin olgan bo'lib, bunda Orol dengizining to'lgan hududidagi kemalar qabristoni orqali ekologik fojianing ta'sirli manzaralari ochib berilgan. Ushbu suratlarni tomosha qilar ekansiz, o'zbek xalqiga xos mehr-oqibat va samimiyatni, qolaversa, ko'hna tarix nafasini tuyasiz. Ushbu ko'rgazma tomoshabinlarga yurtimizni o'zga madaniyat vakili nigohi orqali ko'rish imkonini beradi. Fotolavhalardagi yorug'lik va ranglar uyg'unligi alohida e'tiborni tortadi. Muallif har bir kadrda shunchaki manzarani emas, balki o'sha lahzaning kayfiyati va ruhiyatini muhrlashga harakat qilgan. Har bir surat uzoq kuzatuvlar va teran his-tuyg'ular mahsulidir. Men 2019-yilda Toshkentga ko'chib kelganman va O'zbekiston men uchun haqiqiy kashfiyot bo'ldi. Bu yerdagi ranglar boyligi va insonlarning ochiq ko'ngilligi meni ijodga ilhomlantirdi. O'zbekiston nafaqat betakror manzaralari, balki odamlarning samimiyligi bilan ham meni o'ziga rom etdi. Bu yurt men uchun tarix va zamonaviylik mushtarak holda yashaydigan, bitmas tuganmas ilhom manbaidir. Ushbu ko'rgazma o'zbek xalqiga bo'lgan chuqur hurmatim va muhabbatimning izhoridir. Suratlarda Samarqand va Buxoroning mahobatli obidalari, Toshkentning zamonaviy qiyofasi hamda xalqimizning kundalik hayoti jonli aks ettirilgan. Ekspozitsiyadan ko'pchilik hali borib ko'rmagan, lekin ko'rishni orzu qilgan maskanlar ham joy olgan. Biz bu yerda O'zbekistonning qorli cho'qqilari-yu, oqar daryolarini, bepoyon sahrolari-yu, sehrli tunlarini ko'rishimiz mumkin. Kelajakda O'zbekistonning yanada ko'proq jihatlarini, ayniqsa, uning rang-barang qiyofaga ega insonlarni kadrga muhrlashni istayman. Hozircha e'tiborimni ko'proq maftunkor tabiatga qaratganman. Bu joylarning ayrimlarida bo'lganman, qolganlariga esa albatta borishni maqsad qilganman. Ushbu ko'rgazma fotograf Abdulrahmon Valid Savalxaning O'zbekiston haqidagi shaxsiy qarashlari va ijodiy izlanishlarini mujassam etgan. Bu kabi tadbirlar san'at orqali xalqlar o'rtasidagi madaniy muloqotni yanada boyitishga xizmat qiladi.